Assalomu alaykum. Avval ham aytgan bitta gapimni yana aytaman. Menimcha, hayotimiz mazmuni nimamiz borligi bilan emas, kimimiz borligi bilan o'lchanadi. Ana shu gap tugayotgan mehnat haftasining mazmun mohiyatini ifodalaydi menimcha. Va bu gapga bugungi chiqishimning so'ngida albatta yana qaytaman. Ungacha esa eng avvalo tugayotgan haftaning menimcha eng muhim voqeasi haqida to'xtalaman. Bugun maktablarda o'quv yili yakuniga yetdi. O'zbekistonning 10182 maktabida so'nggi qo'ng'iroq chalindi. 415 mingga yaqin o'quvchi uchun bu bolalik hayoti bilan xayrlashuv bongi bo'ldi. O'z yo'lini aniq topib olishi uchun yigit-qizlarga katta yoshdagilarning ko'magi juda asqotadi. Bunday paytda davlatning ham ijtimoiy mas'uliyati ikki hissa ko'payadi, menimcha. Bugun maktabni tamomlagan yigit yoki qiz kim bo'ladi, nima bilan band bo'ladi, uning orzusi va maqsadi amalga oshishi uchun davlat nima qilishi lozim? Tugayotgan haftada mamlakat yetakchisining fikru xayoli ana shu savollar bilan band bo'ldi menimcha. Shavkat Mirziyoyev o'z komandasi bilan qaysi masalani muhokama qilmasin, qanday mavzuda majlis o'tkazmasin, hammasining bitta uchi yoshlar masalasiga bog'liq bo'ldi. Masalan, dushanba kuni xorijiy investitsiyalarni jalb qilishda banklarning ishtirokiga oid taqdimot bilan tanishganida chet el sarmoyasining eng avvalo aholi bandligini ta'minlashdagi ahamiyati muhokama qilindi. Ish bilan ta'minlanishi lozim bo'lgan eng asosiy qatlam esa bu yosh avlod. Seshanba kuni Sog'liqni saqlash loyihalari markazi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlar va yangi takliflar bilan tanishganida ham aholimizning hayot sifatini oshirish masalasi muhokama qilindi. Bu yo'nalishda ham bolalar sog'lig'i, yosh onalar sog'lig'i, umuman yoshlar salomatligi masalasi juda muhim. Chorshanba kuni Turkiya Respublikasi Buyuk Millat Majlisi raisi Numan Kurtulmuş bilan muloqot qilganida ham boshqa hamma eng muhim siyosiy va iqtisodiy masalalar qatorida ikki mamlakat o'rtasidagi ta'lim almashinuvi xususida ham so'z ketdi. Bu masala ham bizning yosh avlodimiz uchun o'ta muhim. Payshanba kuni davlat boshlig'iga sport ta'limini rivojlantirish va xalqaro musobaqalarni o'tkazish rejalari bo'yicha axborot berilganida ham yoshlarni sportga yanada keng jalb etishning eng muhim masalalari muhokama qilindi. Va hokazo, ya'ni O'zbekiston yetakchisi ichki siyosat bo'ladimi, tashqi siyosat bo'ladimi, qaysi yo'nalishda qanday qadam qo'ymasin, hammasining tag zaminida albatta yoshlar masalasi ham bo'ladi. Juma kuni mamlakatimizning maktab bitiruvchilariga yo'llagan qutluvida ham Shavkat Mirziyoyev yoshlar masalasi davlatning e'tibor markazidagi eng asosiy masala ekanligiga juda ko'p to'xtalgan. Davlat boshlig'i o'zining qutluvida maktab bitiruvchilariga qarata yozgan mana bu gapiga diqqat qiling. Bugun sizlar ulkan imkoniyatlar taqdim etadigan butunlay yangi hayot ostonasida turibsiz. Ya'ni O'zbekiston yoshlar uchun imkoniyatlar mamlakatiga aylanmoqda. Bu shunchaki maqtanish uchun aytilgan qizil gap emasligini bilish qiyin emas. 2016-yilda O'zbekistonda 77 ta oliy ta'lim muassasasi bo'lgan va ana shu cheklangan oliy ta'limga ham maktabni tamomlagan yigit-qizlarning faqat 9%igina muyassar bo'la olgan. Kvotalar kam edi. Imtihon tanish bilishsiz va pulsiz hal bo'lishi mushkul edi. Xususiy oliy ta'limga esa yo'l yo'q edi. Ana shunday vaziyatda maktabni tamomlagan minglab o'g'il-qizning kelajagi mavhum edi. Bugun esa mamlakatda oliy ta'lim muassasalarining soni keskin oshdi. 200 tadan ko'paydi. Maktabni tamomlagan yosh avlodning 42% talaba bo'layapti. O'zingiz o'ylang, 16-yildagi 9% qayoqda-yu, bugungi 42% qayoqda. Aslida
Yangi O'zbekiston nimasi bilan faxrlanish kerak deganda, mana shu eng birinchi galda tilga olinishi lozim bo'lgan yutuq menimcha. Oliy ta'lim qamrovining 9% dan 42% ga oshganligi. Bugun boya aytganimdek 10 mingdan ziyod maktabdan 415 mingga yaqin bitiruvchi mustaqil hayotga qadam qo'ydi. Bugundan boshlab O'zbekiston yetakchisi doim qayg'uradigan, doim yodda tutadigan yoshlar qatlami salkam 415 ming 11-sinf bitiruvchisi ilm yo'liga yoki mehnat bozoriga kirib keldi. Bu ikki tanlovda yoshlar o'zini topa olishi uchun mamlakatning yoshlar siyosati boshqacha ishlashi lozimligi doim aytilyapti. Masalan, o'quvchilar maktab yoshidanoq qo'shimcha xorijiy tillar va kasb-hunar o'rgansin, deyapti davlat boshlig'i. Buning uchun maktablarda o'quv ustaxonalari, qo'shimcha o'quv kurslari ochilyapti. Viloyatlarda yoshlar sanoat zonalari tashkil qilinyapti. Biznes qilaman deganga subsidiya yoki imtiyozli kreditlar, ekin ekaman desa gektarlab yer ajratilyapti. Oliy ta'limda davom etishni istayotgan o'quvchilar uchun imkoniyatlar ko'payyapti. Davlat qabul kvotalari oshayapti. Xususiy universitetlar ochilayapti. Qisqasi, yosh avlod uchun izlasa topadigan, istasa bir joydan chiqadigan zamon. Bu yili so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari ilm saodat kaliti g'oyasi bilan o'tdi. A'lo baholarga o'qigan 15 mingga yaqin iste'dodli bitiruvchilar oltin va kumush medallar bilan taqdirlandi. Hamkasbim Mahliyo Sinchalak loyihasida poytaxtimizdagi 300-chi son maktabning bitiruvchilari bilan suhbatlashdi. Nega aynan shu maktab? Sinchalakdan bilib olasiz. Qanaqa shuni aytasiz? Men O'zbekiston yoshidan. Xudo xolasa arsiga turing. Keling. Assalomu alaykum. Можно по-другому записать нас? Eng kamtar o'quvchi men bo'lganman. Shagirdim ko'r, hali yana sen ham kirgizmayman. Qachon qatta chiqadi? Bugun O'zbekiston 24-da. Ты уже мактубке кеймаз. Волнение. И печаль. Энди кадрга етиши бослаган энди шуптир кетерган. Охирги кун бассасын барсан көрмейбиз. Зеймот сөзгарып. Хамаси бе шудо холиси. Bu maktabda 11-sinfni bitirgan bitiruvchilarning deyarli barchasi oliy o'quv yurtlariga kiradi. Maksim, Farhod, Akbar, Vota tomonda. 50% grant yutib, Germaniyaning Berlin shahridagi universitetga o'qishga kirdim. Я уже поступил, так-то. Есть один университет, называется АБУ, он находится в Японии. Анах кирсу ойномайсиз. Кирсу. Медицинский. Вот Ташмия Кисанпи. Докторлике. Я хочу работать в сфере IT. Сфере юридическая сфера у меня. Ага, класс. Медицинский. Какие топ-шарбоны? Топ-шарбоны, войски, кирбоны, а? Кен ели бетерген кучерам 86% иди. Буйр худа хоз 90-ге чикармах чикса. 90% кирады немеге окушке? Албатта, тайор. Bugun mana 30 yil deganda uchrashamiz sinfdoshlar bilan. Qadirdon maktabimizda. Orqangizga ham yaxshi savollaringizga javob beraylik mashqimiz. Sevaraxon, javob bering gapni. Siz nimalarni qilyapsiz? Yo, men mazza qilyapman hozir. Ha, yengillik juda katta. Biz ham paytimizni bunaqa qilmasdik. Haligacha qadirdon bizni, haligacha mana ko'rsangiz juda ham ahil bizni. Вы же знаете, в школе вообще личность формируется, да? Вот как школа направит, так этот ребенок и дальше пойдет. Shunaqa chiroyli bo'lib kelish uchun soat nechida ertalab turdingiz? Men uxlamadim to'g'risi. Uxlamadim, yarim soat uxladim bo'ldi. Nega? Hayajonni vashik o'zimga yo'q kelmadi, to'g'risi. Bilmadim, yuragim bir nimadir bormadi, nimadir qolib ketgandek bo'ldi va mana maktabda. Maktabda oila bo'lib qolganmizda endi o'rganib qolganmizda, xuddi bittadan sani yo'qotgandek bo'lmanman. O'qituvchiga eng yaxshi sovg'a nima?
Vay, eng yaxshi sovg'a mana shu bitiruvchilarini eson omon kuzatib, oliygohlarga kirib, natijasini eshitish deb bilaman. Bitirdi mi qizingizmi? Nima? Navaraymi? Medalga bitirdi. Zo'rku. Birinchi navara. Aha. Hozir gapiraman. Shahina yaxshi. Тут учителя, в моем понимании, самые лучшие, как минимум в Сергеле, а то и в городе Ташкент. Это доказывают наши олимпиады. Мы постоянно занимаем третье, первое, второе места на олимпиадах. Дальше уже взрослая жизнь. А кого будете скучать? По одноклассникам больше. Энэ кызы билан ам анатага көрүшүп турабыз, эн сагынып калмаса экен. Эч качан кокулушмасын, коркушмасын асосийси. Хамма вакыт кадырлаш керек экен. Мен ошо вакытта эле 11 элем өтүп кетти шунда. Menimcha, so'nggi 7 yil ichida bitta juda muhim haqiqat yuzaga chiqdi. O'zbekistonning manfaati O'zbekiston yoshlarining taqdiri bilan chambarchas bog'liq. Shavkat Mirziyoyev "Men uchun O'zbekiston manfaati hamma narsadan ustun" degan gapni tez-tez aytadi. Agar bugun himoya qilinayotgan manfaatdan kelajakda foydalana oladigan munosib avlod bo'lmasa, unda kim uchun himoya qilinadi bu manfaat? Shuncha azob chekilib. Shuning uchun O'zbekiston o'z manfaatlarini himoya qilish bilan birga o'z yoshlarini ham himoya qilmoqda. Yoshlarni himoya qilish uchun esa sabab ancha topiladi. Bugungi juda murakkab bo'lgan, juda ham chigallashib ketayotgan, xilma-xil tahdid ko'payayotgan zamonda O'zbekiston yetakchisi yoshlarni himoya qilishning 3ta asosiy yo'lini tanlagan, menimcha. Birinchisi, yosh avlod bilimli, yuksak aql zakovatli bo'lishini ta'minlash. Ikkinchisi, yosh avlod eng zamonaviy kasb-hunar egallashini ta'minlash. Va uchinchisi, yosh avlodning yuksak ma'naviyatli bo'lishini ta'minlash. Shu munosabat bilan tugayotgan haftaning yana bitta menimcha muhim voqeasida ozgina to'xtalib o'tmoqchiman. Shavkat Mirziyoyev shu haftada yana o'zining bitta qutlovini yo'lladi. Bo'stonliq tumanida elimizning suyukli farzandi, O'zbekiston qahramoni, O'zbekiston xalq shoiri Erkin Vohidovning ijodiga bag'ishlangan festival o'tkazildi. Davlat boshlig'i ana shu festival qatnashchilariga tabrik yo'lladi. Shavkat Mirziyoyev o'zining qutlovida u Erkin Vohidovdek inson bilan zamondosh va maslakdosh bo'lib yashash nasib etganidan baxtli ekanligini ta'kidlab yozgan. Bitta tafsilotga alohida diqqat qilishingizni istayman. Odatda davlat boshlig'i ko'pincha davlat tomonidan o'tkaziladigan yoki xalqaro miqyosdagi katta anjumanlar qatnashchilariga qutlov yo'llaydi. Bu galgi qutlov esa bir qator jamoat tashkilotlarining tashabbusi bilan tashkil etilgan festival qatnashchilariga yo'llandi. Bu bilan Shavkat Mirziyoyev jamiyatning uyg'oqligi davlat uchun qanchalik muhimligini, jamiyatning o'zidan chiqadigan har qanday ezgu tashabbus davlat tomonidan albatta qizg'in olqishlanishini ta'kidlamoqda, menimcha. Shuningdek, O'zbekiston yetakchisi ushbu festival qatnashchilariga samimiy qutlov yo'llash bilan O'zbekning buyuk o'g'li Erkin Vohidov xotirasiga yuksak ehtirom ko'rsatish orqali butun o'zbek adabiyotiga va madaniyatiga bo'lgan e'zozini ifoda etdi. Ma'naviyatimiz posbonlari bo'lgan barcha ziyolilarimizga o'zining yuksak hurmatini namoyon qildi, menimcha. Shavkat Mirziyoyev oddiy inson sifatida ham, adabiyot muxlisi sifatida ham va davlat boshlig'i sifatida ham doimo ziyolilar bilan hamnafas ekanligini, adabiyot va ma'naviyat kishilari bilan hamisha safdosh va yonma-yon ekanligini namoyish etmoqda, menimcha.
Va yana bitta mulohaza. Menimcha jamoat tashkilotlari, ya'ni eng avvalo jamiyatning o'zi mana shu kabi adabiy, ilmiy, ma'naviy anjumanlarni tez-tez o'tkazishi, tez-tez tashabbus bilan chiqishi lozim. Chunki bunday anjumanlar va bunday tashabbuslar eng avvalo yoshlarimizni o'ziga jalb etadi. Bu ham bugungi tahdidli zamonda yoshlarimizni himoya qilishning eng zo'r vositasi menimcha. Yoshlar mavzusidan va umuman tugayotgan hafta voqealaridan ozgina chekinmoqchiman. Keyingi haftaga nigoh tashlamoqchiman. Keyingi haftada esa bizni juda muhim tabiiy hodisa kutmoqda. Ya'ni kelasi hafta shanba kuni yoz boshlanadi. Yoz esa sayyohlik sohasi biq-biq qaynaydigan, qaynab toshadigan palla. Shu munosabat bilan biz uchun so'nggi 7 yilda eng muhim sohalardan biriga aylangan sayyohlik ishi haqida to'xtalib o'tmoqchiman. Menimcha, O'zbekiston uchun eng kam xarajat qila turib, eng tez daromad olish va eng ko'p ish o'rni yaratishi mumkin bo'lgan soha bu sayyohlik sohasi. Shavkat Mirziyoyev ushbu sohadagi eng kichik muammodan eng kattasigacha hal qilinsa, sayyohlik O'zbekiston uchun iqtisodiy mo'jiza bo'lishini ko'p ta'kidlaydi. 7 yil ichida bu sohaning gullab ketishiga xalaqit qiladigan huquqiy to'siqlar olib tashlandi. 90 dan oshiq davlatlarga vizasiz kirish rejimi, qolganlariga yengillashtirilgan viza tartibi joriy qilindi. Natijada 2017 yilda O'zbekistonga 2 million 700 ming sayyoh kelgan bo'lsa, 2023 yilda 7 millionga yaqin sayyoh mamlakatimizga mehmon keldi. Bu degani sayyohlikdan kelayotgan foyda ham oshdi. Yaqin-yaqingacha butun mamlakat aholisi bitta bo'lib, hamma ishdan qolib, maktabdan voz kechib, suvimizni uvol qilib, yerimizni sho'rini chiqarib, paxta ekib, 1 milliard dollarga yetar-yetmas pul topgan bo'lsak, bugunga kelib sayyohlik sohasining o'zidan 2 milliard dollar foyda topayapmiz. Bu men hozircha eslay olgan, qo'qqisdan miyaga kelgan gaplar. Qolgan gaplarni sayyohlik sohasining bugungi kuni bilan qiziqqan hamkasbim Navbahordan eshitamiz. Xorijlik sayyohlar O'zbekiston haqida bir fikrni ko'p bor aytishadi. Ya'ni Four Seasons iborasini. Bu mazkur diyorga 4 faslda ham tashrif buyurish mumkinligini anglatadi. Ana shunday Four Seasons davlatlari jahonda unchalik ko'p emas. Ular orasida yurtimizning borligi bizda turizm rivoji uchun omillar yetarliligini ko'rsatadi. Lekin biz undan to'liq foydalana olayapmizmi? Shu bois O'zbekiston prezidentining g'oya va tashabbuslari bilan ichki va xalqaro turizmni rivojlantirish uchun dadil qadamlar tashlanmoqda. Birinchi navbatda ochiq eshiklar siyosati. Bu nima degani? Bu eng avvalo xorijiy sayyohlarning mamlakatga kelish imkoniyatini kengaytirish degani. Ya'ni 93 davlatdan sayyohlar bemalol O'zbekistonga tashrif buyura oladi degani. Bu eng muhim omillardan biri. Transport logistikaga alohida e'tibor beradilar har doim. Har bir sayyohga qaror qabul qilish uchun ikkita omil juda ta'sir qiladi. Birinchisi mamlakatning ochiqligi, ikkinchisi borishdagi transportni nisbatan arzonligi. Shuning uchun ham bu ikki masalaga davlat rahbarimizning alohida e'tiborlari bor. Eng avvalo bizani fuqarolarimizga daromad manbai va ish o'rni yaratish va shu orqali ularning hayotini yaxshilash. Yelkasiga ruksagini osib olib dunyo kezadiganlar orasida O'zbekistonni tanlayotganlar soni ortmoqda. 2023 yilda mamlakatimizga xorijdan 7 million turist kelgan. Bu avvalgi yillarga nisbatan qariyb 1.3 barobarga ko'p. 2 milliard 143 million AQSh dollari miqdorida turizm xizmati amalga oshirilgan. Eng muhimi bu jarayonda 80 mingga yaqin odamning bandligi ta'minlangan. Xalqaro aloqalar turizm taraqqiyotida muhim nuqtalarni belgilab beradi. Hozirda O'zbekistonning xorijdagi 34 ta diplomatik vakolatxonalari tomonidan 200 dan ziyod loyihalar amalga oshirilmoqda. Jahon musulmon sayohati indeksi xalqaro ziyorat turizmi reytingida O'zbekiston 140 ta mamlakat ichida 13-chi o'rinni egalladi. Xiva shahri yilning islom merosi turizm manzili sovrinini qo'lga kiritgani ham O'zbekistonda ziyorat turizmi rivojiga berilgan munosib bahodir. O'tgan yil oktyabrda Butunjahon turizm tashkiloti bosh assambleyasining 25-chi sessiyasi Samarqand shahrida yuqori darajada o'tkazildi. Uning doirasida O'zbekistonni Ipak yo'li turizmi markaziga aylantirish hamda Samarqand shahriga jahon madaniy turizm poytaxti maqomini beruvchi deklaratsiya qabul qilinganligi sayyohlarning yurtimizga bo'lgan qiziqishini yanada orttirmoqda. Jahon iqtisodiy forumi
kuni kecha o'sha chop etgan indeksida, ya'ni sayohat va turizm rivojlanish indeksida bu global eng muhim indekslardan biri hisoblanadi sohada. O'zbekiston pog'onasini o'sha 94-chi o'rindan 78-chi o'ringa ko'tarishga erishdi. Bu mazkur forum tashkilot tomonidan ham shunaqa qayd etilganki, o'z pog'onasini yaxshilash bo'yicha O'zbekiston eng katta o'sishga erishdi. Oxirgi mana 23-24 yillarda deyilyapti. Butunjahon turizm tashkilotining barqaror turizmni rivojlantirish va targ'ib qilishga qaratilgan eng yaxshi turizm qishloqlari tanlovida 2023 yilda ilk bor mamlakatimizning Navoiy viloyati Nurota tumanidagi Sentob qishlog'i g'olib bo'ldi. Uning manzaralariga e'tibor bering. Shovqin megapolislardan kelgan sayyohlar bu yerda o'zlarini xuddi sokin olamga tushib qolgandek his etishadi. Andijon, Toshkent, Surxondaryo, Qashqadaryo, Namangan, Navoiy viloyatlarida yana 10 ta maskanga turizm qishlog'i maqomi berish choralari ko'rilmoqda. Xuddi mana shu mavzuni poytaxt viloyati misolida davom ettirsak. Birgina Toshkent viloyatini o'ziga yil boshidan beri 5 millionga yaqin sayyoh tashrif buyurgan. Bu esa mana shunday mehmon uylarga bo'lgan talabni oshib borayotganligini ko'rsatadi. Va aynan shu maqsadda yana 105 ta mehmon uylarini tashkil etish rejalashtirilgan. Bu maqsadlar uchun 1 trillion 124 milliard so'm yo'naltirildi. Hozirda Parkent tumanida 2 ta, Ohangaronda 2 ta turizm qishloqlari tashkil etilgan. Yil oxiriga qadar yana xuddi shunday turizm qishloqlarining soni oshib boradi. Turizm qishloqlari nima uchun kerak degan savollarga javob beradigan bo'lsak, avvalo xalqimizni tog' yon bag'irlarda hamyonbop va sifatli dam olishini tashkil qilish. Qolaversa, ko'pgina xorijliklar O'zbekistonda odamlarni turmush tarziga juda qiziqadi. Kumushkondagi oilaviy mehmon uylarining biridamiz. Inobat opa bu borada yaxshi tajribani yo'lga qo'ygan. Mahalliy va xorijiy sayyohlarga xizmat ko'rsatish barobarida milliy taomlarimizni tayyorlash bo'yicha mahorat darslarini ham tashkil qiladi. Masalan, tandirda yopiladigan ko'k somsa yu patirlarni sevib iste'mol qilmaydigan odamni o'zi topilmasa kerak. Bitta somsa xonada misol uchun kamida 5-6 ta ayol o'zini ish bilan ta'minlayapti. Aslida mehmon uyini tashkillashtirganda farzandlar oldingizda mana misol uchun qo'shimcha daromad sifatida faqat joy yoki mehmonlarni kutib olish emas, ularga mana shunaqa mador somsalar qilib bersangiz, non, sigirlarni sog'ib, sut qatiqlar o'zingizdan chiqib tursa, pul qancha kelsa, energiya shuncha oshadi. Ayollar ham baxtliligi oshadi. Har bir xonadonda to'la to'kislik bo'lsa, yetishmovchilik bo'lmasa, hamma ish bilan band bo'lib, daromadi yetarli bo'lsa, baxtlilik darajasi ham oshadi. Ayollarimiz ayniqsa bundan baxtiyor bo'ladi. Baxtiyor ona tarbiya qilgan bolalar baxtli bo'ladi. Bugungi kunda Toshkent viloyatida mana shu somsalarni yopish milliy turizmni timsollaridan biriga aylangan. Chunki bu somsalarni tatib ko'rish uchun nafaqat bizni mahalliy turistlar bunga qiziqadi, balki xorijlik sayyohlar ham bunga qiziqib qolgan. Mana ko'rib turganingizdek, bugunda bir savat somsani biz hozir mana bir xonadon egasi bilan birgalikda tayyorladik. Yoqimli ishtaha. Prezidentimizni qarorlari bilan bayram kunlarini uzaytirishdi. Mana ilgari 1 kun 2 kun bo'lsa, hozir 3 kun 4 kun. Bu o'zidan ichki turizmni ham rivojlantiribdi-ki, uzoq viloyatdagi mehmonlarimiz kelib ziyorat qilib, boyaga 1-2 kun havo almashtirib, mazza qilib dam olishiga imkoniyat yaratyapti. Bu o'z o'rnida bizaga yana qo'shimcha mas'uliyat qo'yadi. Biz yengillik yaratishimiz kerak. Borgan sari talab katta. Inobat opa bu yerda dam olishlar uchun munosib sharoitlarni yarata olgan va uni tajribasini ko'pchilik ommalashtiryapti. Kumushkondagi mana bu Hazrat Ali qadamjosi ham doimo sayyohlar bilan gavjum. Bu yerdagi go'zallik va havoning tozaligi, gullar va chechaklar iforini kamera obyektivi orqali sizga yetkazishning iloji yo'q. Xuddi mana shunday sayohat yo'nalishlari O'zbekiston bo'ylab sayohat qil dasturi orqali tashkil etilmoqda. Uning doirasida 15 million nafar hamyurtlarimiz sayohatga chiqqan. Hududlar bo'ylab tashkil qilingan mana shunday tashriflar soni 21 milliondan oshgan. Joriy yilda bu raqam 22 millionga yetishi kutilyapti. Bunda yashash joylari, ya'ni mehmonxonalar mavzuning eng muhim jihati hisoblanadi. Hozirda yurtimizda 1559 ta otellar mavjud bo'lib, bu raqam 2016 yilda 500 ta bo'lgan. Kumushkondagi mana bu zamonaviy otel menejeri Farrux Zokirjonovning aytishicha, bu yangi maskan ishga tushishi bilan 30 nafar mahalliy aholi va yoshlarning bandligi ta'minlangan. Boshqa hududlarda ham xuddi shunday 200 ga yaqin yangi otellar qurib foydalanishga topshirildi. El orasida mashhur bo'lgan Soqoq qishlog'ining ham dam oluvchilar uchun imkoniyatlari yildan-yilga kengayib bormoqda. Ayniqsa Chashma mahallasi turizm qishlog'i maqomini olishi bilan yana sayyohlar soni ko'paygan. Keluvchilarga sharoit va yo'l infratuzilmasiga qanday e'tibor qaratilyapti? 2022 yilning 22 sentyabr kuni muhtaram prezidentimiz Toshkent viloyatiga tashriflari chog'ida mana shu Parkent tumanini turizm salohiyati haqida gapirib, asosan mana shu Soqoq qishlog'ini Chashma mahallasi haqida, shuni turizmni yanada rivojlantirish haqida topshiriqlar bergan. Mana shu topshiriqlariga asosan 3 km ichki yo'llarimiz asfalt qilindi. Hozirgi kunda 3 km yana kanalizatsiya ishlari olib borilyapti. Wi-Fi zonalari tashkil qilindi.
Endi mana shu qishlog'imizga kelayotgan turistlar asosan bu yerda milliylikka qiziqadi-da. Shuning uchun milliylik qiziqayotganlar uchun biz 20 ta hozir mehmon uylar tashkil qildik. Mana shu aholimiz asosan xotin-qizlar ishsiz o'tirardi uyda. Hozir shu bolalarga qarab xonadondan uydan chiqmagan holda ish bilan ta'minlanib, ham o'ziga daromad orttiryapti, ham bolalarini tarbiyasi bilan band bo'yapti, ham mehmonlarni qabul qilyapti. So'nggi yillarda O'zbekistonda tog'li hududlarga tashrif buyurish va ekoturizmga qiziquvchilar soni ortib bormoqda. Biz hozir Toshkent viloyatining Parkent tumanidagi Soqoq qishlog'ida joylashgan ekomaskandamiz. Bu ekomaskanning hududi 1100 gektarni tashkil etib, uning hududida Qizil kitobga kiritilgan va kiritilmagan noyob turdagi hayvonlar hamda o'simliklarni bu yerda uchratishingiz mumkin. Ekomaskanning bosh g'oyasi shundan iboratki, bu yer aholini dam olish uchun tashkil qilingan. Soqoqdagi ekomaskan ham aholini dam olish uchun qulay imkoniyatlarni yaratgan. Lekin hamma ham uning qadriga yetavermaydi. Kimdir kelib chiroyli dam olib ketadi, yana kimdir atrofni chiqindilarga to'ldirib ketadi. To'g'ri, hozirgacha turizmda e'tirofga loyiq yutuqlarimiz bor. Lekin shu yutuqlarimizga dog' bo'ladigan ayrim illatlarimiz shakllanganki, bu nafaqat turizmni rivojiga salbiy ta'sir qiladi, balki o'sha turizm maskanlari haqida yomon tasavvurlar ham hosil qiladi. Dam oluvchilardan shuni iltimos qilamiz. Noyob va dori o'simliklar yuvilmasdan, suvlarimizni bulg'amasdan, hayvonot olamiga shikoyat yetkazmasdan, zarar yetkazmasdan to'g'ri kelib to'g'ri ketsa, shundan iltimos qilamiz dam oluvchilardan biz. Maqsadimiz bu tabiat ne'matlarini kelajak avlodimiz va farzandlarimizga yetkazish. Keling, endi boshqa manzillarga ham bir nazar tashlaylik. Menimcha ushbu tasvirlar ortiqcha ta'rifga muhtoj emas. Mana shu axlat uyumlarini birov chetdan kelib qilmagan. U bizni dam olish yoki sayr jarayonimizda o'zimizdan qoldirgan izlarimizdir. Yeysan, ichasan, hamma chiqindilarni tabiat bag'riga otib bulg'ab ketasan. Xo'y baraka topkur, tabiat axir bizni xususiy mulkimiz emas-ku. Bu tabiat ne'matlarida kelgusi avlodlarimizning ham haqqi bor. Bu muammoga yechim sifatida hozirda ko'plab targ'ibot ishlari olib borilyaptiki, avvalo ong o'zgarishi kerak. Agar odamlarni bu masalada qarashlari o'zgarmasa, ona tabiatga bo'lgan munosabatlarda o'zgarish qilish qiyin. Shu ma'noda ekologiya, atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vazirligi tomonidan doimiy aksiyalar tashkil etilyapti. Maqsad aholi, ayniqsa o'sib kelayotgan avlodlarni ekologik madaniyatini rivojlantirishdir. Turizm rivojidagi yana bir muhim jihat bu kadrlar masalasi. Oxirgi 3 yilda sohaga mutaxassislar tayyorlashga ixtisoslashtirilgan oliy ta'lim muassasalari soni 16 tadan 30 taga. Ularda ta'lim oluvchi talabalar soni 4100 nafardan 11500 nafargacha oshdi. Masalan, oliy ta'lim yo'nalishida Buxoro davlat universiteti Fransiyaning Hotel mehmonxona va turizm maktabi bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Bu borada shartnoma imzolangan. Unga muvofiq xalqaro menejment bo'yicha mutaxassislar tayyorlanadi. 2019-yil hamda 2023-yillar davomida Hotel mehmonxona boshqaruvi bo'yicha Buxoro davlat universiteti hamda Fransiyaning Nim shahridagi mehmonxonalar tarmog'i yo'nalishi bo'yicha bizning 56 talabimiz bakalavr yo'nalishini tugatishdi va diplom sohibi bo'lishdi. Hozirgi kunda ular Buxoro shahridagi turli Winham, Mercury kabi rivojlangan davlatlarning franchizasini sotib olgan mehmonxonalarda faoliyat yuritishmoqda. Bugungi kunda bizning talabalarimiz ishlash faoliyatida Fransiya tajribasini va Fransiya servis sohasining juda ko'plab amaliyotda joriy qilinishi mumkin bo'lgan tajribalarini hozirgi kunda o'z yurtimizda namoyish etishmoqda. Yoshlar mehmonxona, restoranlar va umuman turizm sohasida ishlash bo'yicha bilim va ko'nikmalarni egallashadi. Ta'lim fransuz va ingliz tillarida olib borilmoqda. E'tiborlisi talabalar Marco Polo dasturi bo'yicha hotelning Fransiya va Malayziyadagi filiallarida amaliyot o'tab qaytishmoqda. Tarixdan ma'lumki, mashhur sayyoh Marco Polo Buxoroda bo'lib ajoyib taassurotlarini yozib qoldirgan. Shuning uchun ham ramziy ma'noda bu dasturga shunday nom berilgan. Yana bir muhim loyiha. O'zbekiston yetakchisining tashabbusi bilan Samarqandda Ipak yo'li turizm va madaniy meros xalqaro universiteti ochildi. I think the president works in two directions. First of all, he is a patriot. Fikrimcha, prezidentingiz ikki yo'nalishda chora-tadbirlar ko'rmoqda. Davlat rahbaringiz vatanparvar. Shuning uchun ham u birinchi navbatda o'z tarixini biluvchi vatanparvar avlodning tarbiyasiga e'tibor bermoqda. Ikkinchisi, milliy gastronomik turizmni barcha mintaqalarga taqdim etmoqda. Samarqand, Buxoro, Xiva kabi tarixiy shaharlari aholisi avvalambor o'z tarixlarini yaxshi biladilar va buni xalqaro hamjamiyatga aynan turistlar orqali targ'ib qilishmoqda. Umuman, O'zbekiston turizmi so'nggi yillarda davlat rahbari boshchiligida juda keng targ'ib etilyapti. Barchasi ham faqatgina gidning aytib bergan ma'lumotlariga bog'liq emas. Ularni har bir sayyoh o'z ko'zi bilan ko'rishi kerak deb hisoblayman. Chunki O'zbekiston katta madaniy merosga ega. So'nggi yillarda turizm sohasida
katta o'zgarishlarga guvoh bo'lyapmiz. To'g'ri, oldin soha bu darajada bo'lmagan. Hozir davlat rahbari soha rivoji uchun barcha chora-tadbirlar muvaffaqiyatli bo'lishi uchun tinmay xizmat qilmoqda va aytishim mumkin, bugun tizim umuman boshqacha va sohada katta o'zgarishlarga guvoh bo'lyapmiz. Turizm sohasida malakali kadrlarni tayyorlashga e'tibor ham bunga yorqin misol. Universitetimizda o'zi xorijiy davlatlarning 90 dan ortiq oliy ta'lim muassasalarida va shartnomalar imzolangan talaba va o'qituvchilarimizni malakasini yanada oshirish maqsadida, ya'ni almashinuv dasturlari tashkil qilganmiz. Bu almashinuv dasturlari bo'yicha talabalarimiz turli xil davlatlarga, ya'ni Yaponiya bor, Turkiya, Germaniya va Yevropaning bir nechta davlatlarida o'sha qisqa va uzoq muddatli almashinuv dasturlari bo'yicha o'qib, o'z tajribalarini oshirish imkoniyatlari bor. Almashinuv dasturi bo'yicha ketayotgan talaba va professor o'qituvchilar barchasi aytishimiz mumkin grant asosida ketishadi. Mazkur universitet nafaqat O'zbekistonda, balki Markaziy Osiyo mintaqasi uchun ilmiy tadqiqot markazi ham hisoblanadi. Yaqinda Ozarbayjon Baku shahriga xizmat safarini borgan, o'sha yerda ham o'sha Qozog'iston va Qirg'izistondan kelgan hamkasblarimiz gaplashganda, ular diqqat bilan bizni kuzatishar ekan. Va juda ko'pchilik xizmatlarimizda o'sha olib borayotgan ishlarimiz o'zlarini amaliyotida jalb qilib bo'lishibdi. O'zlarini davlatlariga, misol uchun turistlarni jalb qilish qilmoqchi bo'lsalar, agar O'zbekistonsiz bo'lmaydi deb aytishdi. Chunki o'sha o'zlariga turistlar uchun tuzayotgan marshrutlarda ham albatta shu O'zbekiston asosiy yo'nalish, asosiy joy sifatida kiritib o'tilgan va bu o'sha qo'shni davlatlarimizni o'sha turizm salohiyatini oshirishga ham juda katta hissa qo'shib kelmoqda. 2024 yilda O'zbekistonga 10 million nafar xorijiy turistni kelishi va 2,5 milliard AQSh dollari miqdorida turizm xizmatlari ko'rsatilishi kutilyapti. Xorijiy mamlakatlardagi 15 ta xalqaro turizm yarmarkalarida O'zbekistonning turistik salohiyati namoyish etiladi. World of Statistics xalqaro tashkiloti O'zbekistonni 2024 yilda sayohat qilish uchun eng yaxshi davlatlar ro'yxatiga kiritganini e'lon qildi. Demak, sayyohlar oqimi ko'payish jarayonini kuzatishda davom etamiz. Endi yana tugayotgan hafta tafsilotiga va yana yoshlar mavzusiga qaytaman. O'zbekiston yetakchisi maktab bitiruvchilariga yo'llagan qutlovidagi mana bu gapni eslamoqchiman. Hamisha yodingizda tuting. Har biringiz o'ziga xos iste'dod sohibisiz. Ularni ro'yobga chiqarish esa avvalo o'zingizga, tinimsiz intilish va izlanishlaringizga bog'liq. Bu gapning tasdig'ini uzoq izlashning hojati yo'qligini esa tugayotgan haftadagi yana bitta voqea isbotladi menimcha. Gap sizu bizning vatandoshimiz Botir Qobilov haqida. Kecha ijtimoiy tarmoqda ana shu vatandoshimiz bilan bog'liq bo'lgan va jamoatchiligimizning qizg'in munosabatiga sabab bo'lgan muhim yangilik chiqdi. Ijtimoiy tarmoqda portlash effektini yuzaga keltirgan, butun jamiyatimizni ilhomlantirgan muhim hodisa. Yosh vatandoshimiz, tadqiqotchi va iqtisodchi Botir Qobilov Amerika Qo'shma Shtatlarining Harvard universitetida fan doktori ilmiy darajasini olganligi haqidagi xushxabar bo'ldi. Botir Qobilov dunyoning eng nufuzli oliy ta'lim muassasasi Harvard universitetida doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan birinchi o'zbekistonlik bo'ldi. O'tgan yilning sentyabr oyida Nyu-York shahriga amaliy tashrifi doirasida prezident Shavkat Mirziyoyev Amerika Qo'shma Shtatlarida yashayotgan va ishlayotgan bir guruh vatandoshlarimiz hamda ushbu mamlakatning yetakchi oliy ta'lim dargohlarida tahsil olayotgan El-yurt umidi jamg'armasi stipendiatlari bilan uchrashuv o'tkazgan edi. Ana shu uchrashuvda Harvard universiteti doktoranti sifatida qatnashgan Botirjon endi bugun Harvard universitetining doktor maqomini egallagan ilk o'zbekistonlik sifatida o'ziga xos tarix yaratdi. Botirning iqtisodiy yo'nalishdagi izlanishlari, ishlari, tadqiqotlari, ilmiy ishlari dunyoning ko'plab nufuzli nashrlarida chop etilmoqda. Shuningdek, Botir Qobilov ekspert sifatida iqtisodiy mavzularda menimcha dasturda ham bir necha bor o'zining qimmatli fikrlarini bo'lishgan. Menimcha, dunyoning aql markazlarida tadqiqotlar olib borayotgan yuzlab vatandoshlarimiz g'alabalari kabi Botir Qobilovning bu katta yutug'i yana minglab o'zbek yoshlarini ilhomlantiradi, ularga qanot bag'ishlaydi. Ha, ilm faqat saodatga eltuvchi yo'l. O'zbekning chet eldagi eng birinchi fan doktori Botir Qobilov bilan bog'lanib, uni ulkan muvaffaqiyati bilan chin dildan qutladik. Assalomu alaykum. Boshim osmonga yetdi. Bu e'tibor, bu e'tirof uchun men sizlarga o'z minnatdorchiligimni izhor qilmoqchiman. Ushbu fursatdan foydalanib, meni yillar davomida qo'llab-quvvatlab kelayotgan, yordam berayotgan va o'z masalalarini
ayamasdan kelayotgan barcha ustozlarga va umuman duolarida eslab tilga olayotgan barcha o'zbekistonliklarga o'z minnatdorchiligimni izhor qilmoqchiman. Sizlarning doimiy yordamingiz, doimiy duolaringiz va albatta doimiy ishonchingiz menga katta kuch bergan va kuch berib kelyapti shu kungacha. Men o'zbekistonlik ekanligimdan faxrlanaman va g'ururlanaman. Menimcha bu nafaqat g'urur, balki qandaydir ma'noda mas'uliyatni ham yuklaydi. Bu kichik muvaffaqiyat nafaqat meni yoki meni oilamni, balki barcha o'zbekistonliklarning ham bir yutug'i deb hisoblasa bo'ladi. Va keyingi bosqich haqida qisqa gapiradigan bo'lsam, men shu yilning yoz faslidan boshlab Amerika Qo'shma Shtatlarida joylashgan Texas universitetida professor bo'lib ishlashni boshlayman. Nasib etsa, ushbu universitetning management fakultetida tenure track tizimi bo'yicha professor bo'lib faoliyat olib borishni boshlayman. Mening tadqiqotlarim axborotlar va raqamli texnologiyalarning moliyaviy bozor va iqtisodiyotga ta'sirini o'rganishdan iborat. Shu jumladan, axborotlarning yaratilishi, axborotlarning tarqatilishi, ya'ni yoyilishi va axborotni qayta ishlanishi bozor qatnashchilari, masalan, investorlar va korxonalarga ularning qaror qabul qilish jarayoniga qanday ta'sir etishiga va qonun-qoidalarni ijro etuvchi regulyatorlar va organlarning qobiliyatiga qanday ta'sir etishini o'rganishdan iborat. Shu fursatdan foydalanib yana bir bor bir narsani qo'shimcha qilmoqchiman. 25 may O'zbekistonda juda ko'p sonli maktab bitiruvchilari bo'ladi, maktabni bitirishadi, keyin hayotda muhim bo'lgan keyingi bosqichga qadam qo'yishyapti va agarda men nimadir ularga aytadigan bo'lsam, men aytadigan so'zim bu mehnat. Mehnat bilan har qanday marrani zabt etish mumkin. Kichik yoki katta farqi yo'q. Har bir muvaffaqiyatning tagida katta mehnat yotadi. Shuning uchun men sizlarga shuni tilaymanki, mehnat qilishdan charchamanglar, mehnat qilishdan qo'rqmanglar va albatta shu mehnatingizning mevasi sizlarda qachondir bo'lishiga ishonchingizni hech qachon so'ndirmanglar. Shunaqa gaplar, kattakon rahmat, e'tibor va e'tirof uchun. Xayr, salomat bo'ling. Botir Qobilov bilan telefonda gaplashib bo'lishimiz bilanoq ikkinchi quvonchli yangilik ham chiqdi. Chet elning eng nufuzli oliygohida fan doktori ilmiy darajasiga ega bo'lgan ikkinchi vatandoshimiz ham boshimizni ko'kka yetkazdi. Damir Musayev. Genetika sohasida doktorlik dissertatsiyasini yoqlagan o'zbekistonlik ushbu yosh tadqiqotchi Amerika Qo'shma Shtatlarining Yel universitetida fan doktori ilmiy darajasiga ega bo'ldi. Damir Musayev mamlakatimiz ilm fani uchun ancha tansiq bo'lgan va juda foydali bo'lgan yo'nalishda genetika sohasida doktorlik maqomiga ega bo'lgani katta ahamiyatga ega menimcha. Ana shu yosh vatandoshimiz bilan ham telefonda bog'lanib intervyu olishni juda xohladik, ammo afsuski Damir Musayev o'ta muhim xalqaro ilmiy anjumanda qatnashish uchun yo'lga chiqqanligi uchun buning imkonini qila olmadik. G'oyibdan bo'lsa-da uni ham ulkan muvaffaqiyati bilan samimiy qutlayman. Botir Qobilovga o'xshagan, Damir Musayevga o'xshagan yoshlarimizning ota-onalariga rahmat. Ana shu ikki o'zbek yigitining yutuqlari munosabati bilan boyagi eng boshidagi aytgan gapimni eslamoqchiman. Hayotimizning mazmuni nimamiz borligi bilan emas, kimimiz borligi bilan o'lchanadi. Botirga, Damirga o'xshagan yosh vatandoshlarimizning faoliyatini va yutuqlarini kuzatib, kimimiz bor degan savolga javob topamiz menimcha. Ana shunday kimimiz bor deganimizda manaman deb maydonga chiqib keladigan iste'dodi va aql zakovati bilan o'zbekning shon shavkatini butun jahonga yoyadigan insonlarning vataniga aylansin O'zbekiston. Bugun O'zbekiston yetakchisi O'zbekistonni ana shu maqsad yo'lidan olib ketmoqda. Va bu yo'lda hammamizga tinchlik tilayman. Assalomu alaykum.